Assalomu alaykum, hurmatli student yoshlar, sizler bilan yana da saboqni davom etamiz. Endigi o'ta to'g'ri namamiz Qoraqalpoq xalq namasi, Yashapari namasi bo'lib namasi Yashapari namasi bo'lib aytiladi. Oldingi shetgan namamiz Savjon namasining jay tempda shetgan bo'lsak, endi Yashapari namasi bu shaqqanroq tez tempda shetlatgan nama bo'lib hisoblanadi. Bu ham Qoraqalpoq xalq namasi bo'lib hisoblanadi. Yashapari xalqimiz ichida juda belgili qo'shiqlarning biri bo'lib hisoblanadi. Bu xalqimiz suyib atqaratug'un ham o'yin kulgida o'ynab yurib atqaratug'un qo'shiq. Buni da Qoraqalpoq milliy alom o'ynab tutar namasi tasdirib yozilgan notasin hozir alom o'ynab tutarda Yashapari namasini birgalikda shertib yurinamiz. Ham oldinga aytganimizday barlik vaqtda bu tarda namani shertgan vaqtimizda pozitsiyaga, ya'ni bas barmoq Basparmak bu notanın aslında yazılan notaya göre bir sapanadı. Aytladı. Hem basparmak hem sol aslında bu notaya hem pozisyasına itibar verip oturduğunuzda soran kalamaz dedim. Yashapari namazı. Şirketimiz. Yine daha iyi ötemiz. Yine daha iyi şirketimiz. Yashapari namasi su taqlid teşirtledi. Bu da ko'rib o'tirganingizda sol hamliya pozitsiyada ko'proq o'ynalgan ham oxirinda do pozitsiyaga tushgan yeri bor. Lya, sol ham do pozitsiyalarini o'sib turadi. Al jang ko'rganimizdek do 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 re re miga kelib mi fa fa deb shetlatgan yeri. Ya'ni mi fa fa'ga o'tgan vaqtimizda, demak, yuqori astingi notamiz mi da turibdi, mi bilan fa da turibdi. Значит, bas barmoqda bu basmaymiz, bu ashiq ashiq pozitsiya deb aytadi. Ya'ni yuqori not perdemiz ashiq turadi, ham astingi lya tarindagi notani 4-chi barmoqimizga fa notasini alamiz. Demak, bu ashiq pozitsiya deb bo'ladi, bu aytiladi bu yerda. Deb sherilgan qalgan vaqtlarda hammasi izbez yozilgan taqlidda sol, la, si, do pozitsiyalar bilan o'ynalgan chiqarma. Buni da o'zingiz uyda o'tirgan holda topshirmalarni yaxshilab o'zingiz o'rganasiz degan niyatdamiz. Ham Yashapari namasini o'zingiz uyda o'tirib, shertib, yaxshilab tayyorlanib, o'rganib olishingizni so'ranamiz. Ham sizlardan o'sha namalarning o'zingiz uyrangan holda bizlarga topshirmalarni o'rlab tashlashingizni sizlardan ulkan o'tinish etib so'rab qolamiz. Ham foydalanadigan tikarg'imdagi adabiyotlar sizlarga berilgan, hamda qo'shimcha adabiyotlar baylaslar. Hammangizga rahmat, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.
keyingi saboqda ko'rishguncha.